Assalomu alaykum avtobozor obunachilari. Kobalt ishqibozlariga Qo'qon mashina bozoridan Kobaltlarni e'tiborlaringizga havola etmoqchimiz. Videoyimni avvalidan bitta yomon xabar bilan boshlamoqchiman. Kimgadir Kobalt olmoqchi bo'lganlarga yomon xabar bo'lishi mumkin, lekin Kobaltni bor sotmoqchi bo'lganlarga yaxshi xabar bo'lishi mumkin. Kobaltlar narxi bozorda sizlashim ko'tarilib ketdi. Sababi avtosalonda Kobaltlarga yangi Kobalt olmoqchi bo'lib topshirmoqchi bo'lsangiz, shot berilmayapti degan gap-so'zlar yuribdi bozorda. Bunga hali analik kiritamiz. Avtosalonga borib, video ham chiqarib e'tiborlaringizga havola etaman. Atak bozordagi gap-so'zlarga mishmishlar qaraganda, avtosalonda Kobaltga shot berilmayapti ekan buni buyog'iga. O'shaning uchun Kobaltlarni o'sha yangi salondan 22 bu bozorga chiqqan Kobaltlar narxlari 13800 14000 yaqinlashib qoldi. Gentradan o'tib ketadi bu ketishda ko'rasizlar. Xullas shunaqa yomon ma'lumotlar bilan videolarimizni boshladik. Hozir birinchi ko'rsatadigan Kobalt avtomobili ko'ringlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha yurayotgan bizning avtobuslarimiz. Mana konditsionerlarimiz как положено ishlab turadi. Mana USB zaryadniklar, televizorlar как положено ko'rishingiz mumkin. Bizning ishonchli raqamlarimiz 93lik 258 80 80 94lik 277 71 11 24 soat WhatsApp, Telegram, telefon qilib bemalol joylarni bronirovat qilishingiz mumkin. Bez posrednik primoy reyslarimiz. Mashina do'stlar 2018 yilgi 1-chi pozitsiya Euro variantdagi Kobalt eksportni variant deyiladi. Konditsioneri yo'q ekan mashinada ko'rishlaringiz mumkin, lekin ABS tormoz sistemasi bor. Gazini ko'ryapsizlar, zapravochniysi 3-chi pokoleniya metan gaz. Balonlarini ko'ringlar, GoPro. Hop. Aytib o'tilganidek, ko'ryapsizlar, 1 yevro, 2 ta oldi elektron tarzda. Hop, ko'ringlar. Qarang, probel necha dediz buni? 125. 125 ni yurgan. Motor xadovlari yaxshimi? Ha? Zo'r deyapti. Kraskasi qayerlarda? Buni necha bo'ladi? Ikkita joyida bir qarish. Ikkita joyida, ikkita joyida bir qarishdan petnosi bor. Qolgan joyi toza deyapti. Ko'ringlar, bu zavodskoy ravon bo'lsa ekan, menimcha ravon qilingan. Yaxshi, ochiq to'g'risini aytish kerak, lekin egasi bizga bu eksport zavodskoy eksportni variant deb ma'lumot beryapti. Lekin meni bilishimcha bu zavodskoy ravon emas. Narxi necha bo'lar ekan buni? 9800. 9800 so'ralish, ha? Kelishi beriladi yana. Qanchaga berilmayapti bugun? Qancha qolsa beriladi? 9100ga. 9100ga bermadingiz, kamni qo'shib so'rayinga kelishi berasiz, xohlasa. Telefon nomer berasizmi? 90. 90 kodi bilan? 915. 915. 17. 915 07 55 55 o'sha raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Bozoringiz bersin. Variant barter qilasizmi yo naqqa berasizmi? Naqqa. Barter ham bo'lar ekan, telefon qila olasizlar. Hoppa. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ich kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalligiga davoda aytib ketilgan. Alanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor, tashakadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor, bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar, topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Qo'qondan 2021 yilgi Kobalt ko'ringlar, 2-chi pozitsiya mexanika korobkada. Mexanika korobkada. Do'sa, ko'ringlar. Vallohi janjalam bo'lib ketdi. Xo'p, xullas mana shu ko'rib turgan Kobalt avtomobili 2021 yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasini so'ragandim, tomdan pastida kraskasi bor deb aytib o'tyapti endi. Shu o'rasizlar. 3-chi pokoleniya metan gaz, konditsioner bor mashinada, ABS bor bo'lishini bilasizlar. 2-chi pozitsiya bu. Yurgani 32 ming ekan. 2021 yilgi Kobalt 32 ming probeyda. Yurgani
32.000. Mana 32.200 km yurgan mexanika korobka. Hop. Aka, buni narxi nechi pul? 10.000 dan tushib beraman. 10.000 kami bor. Qanchaga bermayapsiz bugun? Qancha qolsa berib yuborasiz aka? Mo'jjal 9.5. 9.5 mo'jjal. Telefon nomeringizni aytasizmi? 94lik. 94 kod bilan 077 88 00 077 88 88 00 00. Telefon qilsin, batafsil ma'lumotni o'zidan olsin. Bozoringiz bo'lsin. Ha, hujjat. Yili 2021 mana ko'rib turganingizdek. Bizdan Cobalt'larni avtomatdan so'raganlarga ko'ringlar, 2015 yilgi Cobalt avtomat korobkada. Hozir buni bir boshdan ma'lumotlarni yetkazamiz. Probek qana qoldagi? Eshitmadi, uzoqroq dedi egasi. O, gazi injektorli ekan, ko'ringlar, injektorlik. 4-chi paketli limitan gaz, konditsioner, ABS, mashina 2015. Hop, Magic Arpool, zavodskoy tishka balon. Salonini ko'ringlar mana. O 229.000, 227.000 yurgan, 227.000 yurgan, ko'ringlar, avtomat korobka mana ko'rib turganingizdek. Chexollari, gazi 4-chi paketlanganiga aytdik. Eng qizig'i, do'stlar, e'tibor berasizlar, mashina polni shunga qilingan ekan, i tandirovka ham tortib ko'rgan oynadagi. Aka, rasodlari yo'q buni, motor xadovoy korobka zo'ri. Xadovoy zo'r aka. Gazlari 4-chi paketlangan, shunga qilingan. Kraskasi qayerlarda? To'rtta detal petno bor. Qayerda? Ikki orqa qanot, kapot, oldi qanotda bor. Oldi qanot, ikkita orqa qanot bilan kapotda. Narxi nechi bo'ladi aka? 8800 beradi aka. 8800 kami bor. Ha, kami bor. Bugun qanchaga bermayapsiz? 8300 qilib ishlayapti. 8300 ga bermayapsiz. Xo'sh, so'raganga berasiz. Shunaqa aka. Nomeringizni aytasizmi? 33 aka. 33 kodi bilan? Ha, 007. 007. 05 90. Telefon qila olasiz egalariga. Aka, buni mobodo variant barcha so'rab qolsa nima deysiz? Kelishilaveradi. Kelishilaverar ekan, telefon qila olasizlar. Agar mexanikasidan minaman desalaringiz, bozorda mexanika Cobalt'ni ham ko'rib turibmiz. Nechchi narigini yil aka? 2015-16 mexanika. Kirasi qayerlarda? Toza, demak, kiraskasi toza, 2015-16 yilgi Cobalt. Probek qanaqa bo'ldi? 200.000 yurgan. Narxi uni? Narxiga 9.70 beriladi. 9000 700 tushib beradi. Qaranglar, avtomatdan ham qimmat ekan mexanika. Sababi top toza, shunaqami? Savdosi qanaqa bo'lyapti aka uni? 93 ga berilmayapti ekan. Kamini qo'yib so'rasa kelishib beramiz deyapti. Nomeringizni qaytarib yuboring aka. 99 kod bilan 692 77 70. Telefon qila olasizlar. Hozir bitta mashina aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Xo'p aka, aytib o'tilgandek 15 ga 16 kiraska toza deyildi, 200.000 yurdi deyildi mashina. Gazga e'tibor beringlar, bu ham 4-chi pokoleniya ekan, injektorlik, metan gaz, konditsioner, ABS bor mashinada. Texnik holatini yaxshi deb aytib o'tishyapti egalari. Kraskasini bizga toza deyishdi. Endi bir qator bari o'zingiz tekshirib olasiz. Hozir sizlarga salonni ko'rsataman. Ko'ringlar salonlarini mana. Yaxshi, chiroyli sashlanib ekan, maqtashmasa endi, yaxshi. Demak, mashinaning narxini aytdik, даже savdosigacha aytdik, sizlarga nech pul bermayotganlarigacha telefon nomerlarini aytdik. Ishqibozlari bo'lsa aloqaga chiqinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlarini olinglar. Videolarimizga bitta-bittadan like bosib, kanalimizda mehmon bo'lsanglar, qizil pachkasini bosmagan bo'lsanglar, albatta qizil pachkasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yish esingizdan chiqmasin. Telegram kanalimiz ham bor, o'tib olib qo'yinglar, manzili mana shu videoning kommentariyasida hamda opisaniyasida bo'ladi. Bemalol Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysalaringiz, dehqon egalaridan bizga jo'natilayotgan mashinalarni Telegramga joylab boryapmiz. Yaxshi-yaxshi mashinalarni birinchi qo'l bo'lib olish imkoniyati bo'lasizlarda. Cobalt'ni bizdan 13-14 dan so'raganlarga ko'ringlar, Qo'qon mashina bozoridan 2014 yilgi Cobalt oppog'idan. Buni bitta qiziqarli tomoni, kraskasi ham pashti toza deyishyapti egalari. Hozir bir qator ma'lumotlarni beramiz sizlarga. Yana bitta qiziqarli joy, gaz injektorli ekan, ko'ringlar, injektorlik 4-chi paketlangan metan gaz.
И бу биринчи пайси экан да. Биринчи пайсида кондиционер йўқ, АБС йўқ, нима дейди? Мотор очилмаган. Пробег қанча дедингиз? 206. Қанча? 206. 206 минг юрган. Балон янги. Балонда харажат йўқ. Кирасияни қайда дедингиз? Петнова. Ана. Mana shu joyda petnosi bor ekan, qolgan joylari toza, shunaqami? Qaranglar, 14-yilgi mashina bitta o'sha yerda, qolgan joylari toza ekan. Bu degani yaxshi sanksiyani degan, do'stlar. 206942 km yurgan, mexanika korobka, chexol, poli degan narsalar o'zining davrida bo'lgan. Mana salonlarini ko'ringlar. Orqadan ko'rinishi. Yaxshi oq mashinaning bitta yaxshi tomoni, yili eskirib, qarigan paytda ham unchalik bilinmaydi. Chiroyli sahnada turaveradi oqini olsangiz, mana shunaqa. Tak boshqa svetlar jicha qarasa xunuga tushib ketadi. Aka narxi necha pul buni? 8.5. 8.5 kami bor kelishlar-a. Savdosi qanaqa bo'ldi bugun? 8 naqdi bermayapsiz. Qo'sh so'rayanga beradi xolosa. Telefon nomer aytasizmi? 99 kodi bilan 619 2026 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Aka, variant barteri nima deb qo'yib buni? 15 kunga jinimni yetmasa. 15 kunga qisqaroq muddatga kelishib beriladi. Barterlari bor ekan. Qo'qon mashina bozoridan Cobalt'ni 2020-yilda ishlab chiqarilganini ko'ringlar, JK 2 svetligisi, ikkinchi paysi mexanika korobkada. Yurgani qancha dedingiz? 56 000. 56 000 yurgan. Kirasi qayerlarida? Kirasi ikki detalda. Qayeri u? Kapot uchida, chap tomon krilarining yarimida. Ketno. Chap tomon krilarining yarimida, i kapotining uchida. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Gaz yo'q. Gaz yo'q, gaz ko'rmagan. Motor hali o'la zo'rmi? Xarajat yo'q-a? Yo'q. Narxi necha pul? Oladi mana, dokumentini oladi. Narxi? Narx 10 000 ozgina o'tib beraman. 10 000 kami bor. 2020 10 000 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Variant barter qila olasizmi? Kelishib gaplashasiz odamga. Kelishib gaplashasiz odamga qarab. Telefon nomeringizni aytasizmi? 33 kod bilan 789 36 telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Men hozir bir qator mashinasini ko'rsatib qo'yaman. Diskasiga e'tibor berasizlar. Xo'p, katta razmerdagi ko'ringlar, 17 razmerli diska balon qo'yib qo'yilgan mashinaga. Orqa oynada tonirovka. Salonini ko'ringlar. Yurgani 56 000 ekan. 56 000 240 km yurgan, 20-yilgi. Kapotining uchi bilan, krilasining uchida ikkita detalda petnosi bor. Cobalt. Benzinda lekin mashina. Ko'ringlar yo'llarini. Mana. Demak, narxini aytdik mashinani, telefon nomerlarini aytdik. Ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, Cobalt'ni yangi salondan to'g'ri bozorga chiqqanda olib minaman deganlarga ko'ringlar. Avtosalondan uyga chiqqan, uydan bozorga kelgan 2022-yilgi yangi, endigina 500 km yurgan Cobalt. Buni aka haligini sanaganda qimmatidan, 129 ming magnita bo'lli, zavodga mana qanday diska balonda chiqqanidan. I motori nimami? Gazga moslangandanmi? Yo'q, undanmas. Undanmas ekan mana. Aytib deb sotlar, motori gazga moslangandan emas. Buni aka qarang. Ichimola anaqa qilinmagan, o'zgartirish kiritilmagan. Ichkichilarga qimmat yaxshi. Ha, qilingan-da, ha? Karpida jihoz, tonirovka tortilgan. Ha, demak, xarajat qilingan ekan mashinaga, ko'ringlar. 3 million xarajat qilganmiz, deyapti. Mana diskasi. Hozir sizlarga salonni ko'rsataman. O, mana 3D ko'rish olib qo'yishibdi. Mana 598 km osha, ko'ryapsizlar. Mingga ham bormagan, endi yangi mashina degani, torpeda jihoz. Bu yoqda mana biodi chexoli ham yaxshi, mana yaxshi chexol, avtomat korobka bo'lishini bilasizlar. Xullas, mana shunaqa yangi Cobalt. Hozirgina narxini bilaman. Tonirovka orqasida. Qiziqqanlarga nomerlarini aytaman. Ishqi bozor aloqa chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu mashinaning savdosi ham bo'ldi bugun. Hozirlarga berilmaganini ham aytaman. Mana. Aka narxi necha pul buni yangini? 13700 ozmi ekan. 13700 kami bor kelishlar-da. Qanchaga bermadingiz bugun? Qancha qo'ysa berib berasiz aka?
13.000 kılıçta vermedi. 13.000 nakke vermedi. 13 tepasa gelişi biraz. Telefon numarınızı aytası mı? 90. 90 kodu bulan? 567. 567. 59. 95. Telefon kulağı orası da. Kobalt'ın dostlar Oppo'dan 2018 yılı işler çıkardı genelken. Körüyle bana. Aha. Körüyle bana. Ravon kılıngan. Gazını körüyle. 4. paketliğine injektörlük. Metan endi bu yoqda konditsioner, bu yoqda ABS tormoz sistema, balonlar e'tibor beringlar, mana charm qo'yib, yangi yumshoq balon qo'yib qo'yganmiz, yaptagilari saloniga ham e'tibor berasizlar, mana chexol, polik ko'ringlar, yurgani 127 ming ekan, 127 ming yurgan, pioner magnitofa, avtomat korobka va multimediali rul. Hozir buni narxini bilamiz, telefon nomerlarini aytamiz. Ishq bozori aloqaga chiqarasizlar. Ishq bozori aloqaga chiqarasiz mana. Agitatsiyasi qanaqa edi buni? U tomon 2 ta eshik aka. Yangi eshik olsak qo'yilgan. O'ng tomonda 2 ta eshikka yangi qo'yilganmi? Kanniz ham kannizda ham yo'q, kalingada ham yo'q. Faqat 2 ta eshik nari tarafda. Ustini o'zi yangi. Narxi necha bo'ladi aka? 11 ming ozgina ekan. 11 ming kami bor kelishiladi. Savdosi bo'ldimi? Bermagansiz ayta olasizmi? 10.5 naqdi bermaysiz. Yo, berasizmi? Yo'q. Tepasida. Tepasida. Telefon nomeringizni qaytarib qo'ying. 90. 90 kodi bilan 567. 567. 59. 59. 95. 95. Telefon qilaverasizlar. Do'stlar, Qo'qon mashina bozoridan ko'ringlar, Cobalt'ni o'sha Euro variantidan 2018 yiliga chokko svetdagi Cobalt Zavodskoy Yevro variantidan aka, hozir bir chekida ma'lumotini aytib deb ko'rsatamiz sizlarga. Ko'ringlar, mashina aytib o'tilgandek chokko svetda. Mana gazlariga e'tibor beringlar. Injektorli ekan, gazlari 4-chi paketli injektorli metan gaz. Konditsioneri bor, ABS tormoz sistema. Aka, buni kraskasi qanaqa? 30% bor. 30% qayerda endi u? Eshiklari betida, kirilari kapotda bor. Eshikni betida tepasida bor. Chaqa chuqa o'sha terib hisoblanganda 30% demoqchisiz. Yurgani qancha bo'ldi? 300 mingdan oshgan. Ko'ringlar mana ikkita oldi elektron tarzda ko'tariladi, orqalari ruchnoy bo'ladi. Sababi bu Yevro varianti, Yevro variantlarda mana shunaqa chiqadi. Konditsioneri bor mashinada, o'rindiqlari qiziydi, mexanika korobka. Xo'p, orqasi yopiq. Reduktorini ko'rsatdim, 4-chi paketlarga. Bu yerda gazini ko'ringlar, 90 tali temir metan va pollar mana. Ko'rishingiz mumkin. Aka, buni uje bir marta motor bo'ldimi? Yo'q, men yaqinda olganman. Motor bo'lmadi, hozirgi kunda xarajat yo'q. Kompyuter, militsiya ishlari bor, chiqindirib beraman. Aha. Demak, glavni unaqa katta rasxati yo'q, xudo xolasa. Narxi necha bo'ladi aka? 8600 bo'ladi. 8600 so'ralyapti, kami bor kelishiladi. Yaxshi narx do'stlar, ko'ringlar mana 2018 yilgi Cobalt'ga 8600 so'ralyapti. Albatta bu sotilish bahosi emas, ya'ni kelishiladi. Bugun qanchaga bermaysiz? Qancha ko'rsa beraverasiz aka? 8 ga bermaydi. 8000 naqdga bermaysiz. Kamini qo'shib so'rayin, kelishib berasizda xolosa. Telefon nomeringizni berasizmi qiziqqanlarga? 91. 91 kodi bilan 698. 698. 88. 88. 04. 04. Telefon qilaverasizlar. Endi buni ko'pchilikni qiziqtirib qo'ydingiz. Endi hozir videoda avvalida aytdingiz. Telefon qilib bezovta qilishmasin deb aytdingiz-da. Endi lekin narxini aytib qiziqtirib qo'ydingiz. 8 mingga bermadim, qo'shib beraman deyapsiz. Endi конечно sizga ashunchasi telefon qiladi-da. Hali kraskasini ham to'shni aytib qo'yish kerak edi-da. Cobalt 2018 yilgisi, ko'ringlar, Qo'qon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. 106 ming dedingizmi? 106 ming probeyda kraskasi toza dedingiz-a? Kraskasi toza, birinchi pozitsiya. Buni aka, motor xadovlari yaxshimi? Demak, texnik holati yaxshi. Gazlar ham qo'yib ko'rgan ekan-a. Ko'ringlar mana mashinani 1.5 obyomli motoriga 3-chi avlod, 3-chi paketli metan gazlar qo'yilgan. Konditsioner yo'q, ABS yo'q, sababi bu birinchi pozitsiya Cobalt. Narxi necha bo'ladi aka buni? 10300 ham shunday. 10300 kami bor kelishiladi. Savdosi qanaqa bo'ldi aka buni? 9700. 9700 gacha so'rashni bermaysiz. Kamni qo'shib so'rayinga kelishib berasiz, xolosa. Yaxshi, telefon nomeringizni aytasizmi? 99 kod bilan 431 3010 raqamlariga telefon qilinglar va batafsil ma'lumotlarni egalarining o'zlaridan olinglar. Hozir bir qator mashinaning salonlarini, boshqasini ko'rsatib qo'yaman. Kraskasini toza deb aytib o'tishyapti egalari. Balon qanaqa aka? Balon.
o'rtacha, yangi emas, eski emas, o'rta holatda ekan. Hozir sizlarga salonni ko'rsataman. Aytib o'tilganidek, birinchi pozitsiya yurgani mana 106186 km. Salonlarni ko'ringlar mana. Avtokreditni bera olaman dedi aka buni. Avtokredit berila oladi. Demek avtokreditga necha pul puli bor boshda? 4000, 3000. 4000 4500 puli bor insonga mana shu Cobalt avtokreditga chiqarar ekan.